Ассаламу алейкум, Кыргыз базар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 25-июль, күн болсо суббота, биз Жалал Абад областы Манас шаарына караштуу кой базардабыз азыр. Ат базары тартып чыктык. Мыналар 16 миңден болуп, туугандар. Мыналар 22 миңден болуп. Качан алдың? Төртөөнү. Төртөөнү алдым. Сен тандап алдың берди же башка адам? Мен тандадым. Эки алды болмадыбы? Мына төртөө 22-ге. İstedim satıp aldım üstüyü koşu beni. Ажеке, канчага саттыңыз? Алейкум салам, сиз ака? 33 миң. 33 миң болду. Машалла. Туугандар, реалдуу бааларды тартабыз. Канчадан алынып атат? Азыр козу сезон болгон үчүн жалаң козулар эле жетелеп чыгып кетип атат. Эркек козулардычы. Ака, канчадан экен булар? 15 миңден деп атат экен. Анан, туугандар, рекламалар болсо кайрыла бересиздер. Кудай буюрса, кызматтабыз. 228 923 753. WhatsApp деле бар, связь деле бар. Чала бересиздер. 26 500 болуп тур. Канча тиш экен, ака? 2. 2 тиш, 2 тиш дейт. Ака, булар канчадан экен? 60 миңден. Ака, канча болду? Сыр болбосо, канча болду? 17. Var mı? Эркек экен, эркек. Ассаламу алейкум. Канча болду, аке? 25 миң. Быйыл козу экен? Bilmem. Карабадыңызбы? Канчадан болду, аке? Аркылбы? Atmaydım. Канчадан канчага чейин болду, ажеке? Кетет экен. Канчадан болду, аке, булар? 11 миңден болду. 17'den böyle. 17 миңден болду. Эркек козулар, э? Kaç oldu bırak? 21,5 миң болуптур. Тургач. Тишке. Ака, козулар канчадан болду? А? 11. 11 миң сомдон болду. 12 200 болду. 12 200 болду. Жакшы, 12 200дөн болдубу? Канчадан болду? 22. 22 миңден болду. Эркекпи? Эркек экен. Мына жана эркек козу. Ары канчадан болду? 17,5. Экен бар. Канча тишкен? 25тен 6 тишти. Канча болду, ака? Билбей калдым канча болду. Ээси эмес экен да. Мына козулар кирип кетти дагы. Эркек козулар. 15 миңденби? Машалла, мына жүн алынганда. Сизги канча болду, ажеке? 16? 16,5 миң болду. 16 миңден болуптур. Ида. Канчадан болду булар? Канчадан болду? 20дан канча тишкен? 4 2 экен. 20дан экен. Алып тур. Экөө 23 болду. 23 болуптур экөө. 21. 21? 10 500дөн болуптур да. Канча болду, ака? Канча болду? 19 миң болуптур. Рүстөм эке. Ака, канчадан болду булар? 65. 65 болду. Ажеке, канчадан болду? Ака, канчадан болду? Ажеке, канчадан? 21? 21ден болуптур. Ажаке, канча болду бу? 44 миң болуптур. Эки тиш. 44 миң деген, эки тиш. Эти сонун экен, а? Союшкабы, ажаке? Канчадан болду, аке? Ой, этет болду. 17,5 миң сомдон болуптур эркек козулар. Буга канчадан болду? 15 tane. 15 миңден. Эркектер, э, жалаң, а? Ажакем, канчадан болду? 200. 12 миңден болуптур. Ака, эки тиштерби? Канчадан болду? Ажаке, канчадан болду? 27ден эки тиштер экен. Эки тиштер 27ден. 8те. Канчадан болду, ака? 16,5 миңден. Канчадан болду, ака? Сүйлөш, сүйлөш, сүйлөш. Ала, берем, берем. Tak. Канчадан болду, ака? 15'ten, 15'ten. 15ден болуптур. Ömer 15 tane. Акчасы 18ден болду, ака? 15ден адашмаппыз. 18ден болуптур. Булар канчадан болду? 34 oldu 3. Үчөө 34 миң болуптур. Кошуп алдың. Канчадан болду, ака? 63.500 var. 63 500 болуптур. Ажаке, канча болду сизге? 57. Канча болду, ака? 16 миңденби? Tanışınız kim? 5'te. Канчадан болду, ажаке? 23 миңден дейт. Сиз канчадан болду, ака, эки тиштер? Канча болду, ака? 17 400 болуптур. Канчадан болду, ака? 35 миңден эки тиштер экен. Эттери жакшы. Канчадан болду, ака? 35 болуптур экөө. Канчадан болду, ака? 95 oldu. Экөөбү? 4 Төрт таш 95 миң. Катта козулар экен бирок. Ажаке, канчадан болду? 17,5'da. 17,5да. Ака, канчадан болду? 17. 17де? 17. Aeroport bunu частан 47 дейт го. Экөө 47 миң болуптур. Үчөө 22 миң. Эркек экен? Ака, канчадан болду? Ака, канчадан болду? 19 миңден де. 19 миңден. 11 500 болду. Ака, канчадан болду? 15 миңден болуптур. 77 миңден. 77 миң болуптур. Так, бешөө 15 миң канчадан түшүп калды дейт. Ака? 15 миңден болуптур. Так, туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык, чарбаңыздарга береке. Видео жакса, билесиздер, лайк басасыздар. Колдоо иретинде жакшы мотивационный сөздөрүңүздөрдөн комментарийге жазып кетиңиздер. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык, дагы бир жолу чарбаңыздарга береке.